Bugün bunday o'ta shaxsiy mavzu haqida men video qildim sizlarga. Biz do'stlarimiz bilan birga mana shu yerga kirib kelardik va o'zimiz sirli joyimiz bor edi, masalan, ko'rsatmoqchiman. Men oyim ham mana shu yerda rahmatli Rano Mahkamova dafn etilganlar. Shunaqa bir niyat qilgandim. Albatta O'zbekistonga kelib qolaversa, o'zim o'qigan joyda, mana shu o'zim o'qigan masjidda, o'zim yoshligim o'tgan masjidda, demak, namoz o'qirmikanman, shu yerga yana kelish nasib qilarmikan buvim. Demak, qo'limdan shunday yetalgan va maktabdan kelgan mana shu yerga olib kelgan. Koronavirus bilan biz nafaqatgina ilmiy nuqtai nazardan, balki diniy nuqtai nazardan ham qarshi kurash yo'llarini olib borishimiz kerak, bizga duo kerak degan Donald Trump. TV kanaliga va Farg'ona shahrining markaziy masjidiga, qolaversa meni eng birinchi o'qigan joyimga xush kelibsizlar. 1991-yil 2-sentabrda men maktabga o'qishga borgan paytimda buvim, demak, qo'limdan shunday yetalgan va maktabdan kelgan mana shu yerga olib kelgan. Bu yerda bir ajoyib zo'r inson bilan tanishtirganlar meni. Solijon Qori degan bir inson. Bu inson men uchun shaxsan afsonaviy inson, chunki o'z vaqtida ularning dadalari mening bu jonimni bog'chalarida, demak, bog'bon bo'lib ishlaganlarida va Solijon Qorini shunday qo'llaridan olib yurgan paytda Solijon akaning qo'llari bittasi, demak, dadalari ushlab turardi, ikkinchisi esa hech qachon Qur'oni Karim ularning qo'llaridan tushmas edi va juda ko'p yillar davomida ular butun Qur'oni Karimni, qolaversa, barcha demak diniy kitoblarni, qolaversa, demak, kerakli ma'lumotlarni o'rganib Buxorodagi, demak, madrasalarda o'qigan, keyin Makka va Madinaga borib kelgan va mana shu inson qo'lida 91-yildan boshlab to, demak, 98-yilgacha men tahsil olgan edim. Masjid juda ham yaxshi tomonga o'zgargan. Nimaga o'sha paytda? Endi sal eskiroq edi, albatta. Bunda, demak, remontlar paytda yo'q edi. Mana ko'rib turganingizdek, hozir umuman boshqacha. O'sha paytda biz do'stlarimiz bilan birga mana shu yerga kirib kelardik va o'zimiz sirli joyimiz bor edi, masalan, ko'rsatmoqchiman. Ventilyatorlar ham yo'q edi, albatta. Konditsionerlar ham yo'q edi. Mana o'rtoqlarimiz bilan biz mana shu yerda o'tirardik. Nimaga? Chunki o'sha paytda ham mana shunday kitoblar shu yerda turardi va mana shunday stullarni bir qo'yib olgan holda, demak, bir-birimizga o'qib tushunganlarimizni, tushunmaganlarimizni tushuntirib va, demak, ustozimiz kelguncha biz tayyorgarlik qilishga harakat qilardik. Qanaqadir bir yangiliklarni bir-birimizni hayron qoldirishga harakat qilardik. Qolaversa, ustozimizga ham nimalarni o'rgangan bo'lsak, o'sha paytda ulardan kerakli bilimlarni olishga harakat qilgan edik. O'zi men bugun, demak, hayit namozi hozirginda o'tdi. Afsuski shunday bo'ldiki, ichkarida mumkinmas bo'ldi, chunki hammamiz tashqarida, sabab koronavirus pandemiyasi va hozirda butun dunyoda haligacha shu muammo, bilasizlar. O'tgan yili aynan hayit kunida mana shunda namozlarni biz Nyu-Yorkdagi, demak, turk masjidida o'qigan edik. O'zbekiston xalq artisti Sabirjon Mo'minov va farzandlari bilan birgalikda. O'sha paytda juda qiyin vaziyat edi. Efirda bo'lsa, Nyu-York o'sha paytda butun dunyoda koronavirus pandemiyasini epitsentriga aylangan edi va o'sha paytda ham, o'sha paytdagi, demak, Donald Trump prezident aytgan ediki, koronavirus bilan biz nafaqatgina ilmiy nuqtai nazardan, balki diniy nuqtai nazardan ham qarshi kurash yo'llarini olib borishimiz kerak, bizga duo kerak degan Donald Trump va o'sha paytda hamma masjidlar ochilsin. Nafaqat masjidlar, barcha, demak, diniy idoralar albatta ochilsin. Endi o'sha paytda, demak, hayit namoziga yaqinlashib qolganligi uchun masjidlarga alohida urg'u berib o'tgan edim va o'sha paytda ham maskani taqqan holda, demak, ijtimoiy
distansiyani saqlagan holda kirayotgan paytimizda ustimlarimizni demak o'rchashgan va antiseptiklardan foydalangan holda o'sha paytda juda bir qiyinchilik bilan o'sha demak namoz o'tgan edi va o'sha paytda men niyat qilgandim. Xudo xolasa tezroq mana shu pandemiya tugasin, keyingi yil shunaqa bir niyat qilgandim. Albatta O'zbekistonga kelib qolaversa o'zim o'qigan joyda, mana shu o'zim o'qigan masjidda, o'zim yoshligim o'tgan masjidda demak namoz o'qirmikanman, shu yerga yana kelish nasib qilarmikan? Chunki o'sha paytda esimda bo'lsa vahima nihoyatda katta edi. Deb o'sha paytda shunaqa niyat qilgandim va mana ko'rib turganingizlardek niyatimga erishdim. Hozirda men mana shu joydaman. Hozirda mana namozda tugadi va hozirda barcha o'tib ketgan demak qarindoshlarimizni demak qabrlarini borib ziyorat qilamiz va avvalambor meni oyim ham mana shu yerda rahmatli Ra'no Mahkamova dafn etilganlar. Bu yili ularni o'tib ketganlariga 12 yil bo'ldi. Va demak shuning uchun ham hamisha O'zbekistonga kelgan paytimda birinchi bo'lib shu yerga Farg'ona shahriga Sirposhota qabristoniga borishga harakat qilaman va mana shunda demak o'tib ketgan odamlarni menimcha biz qancha ko'p eslasak shuncha ko'p ular bizni yuragimizda demak yashashadi. Eslatib o'taman sizlarga, men hozirda shu kunlarda o'z kitobimni yozib tugatdim. Kitobning nomi Yuksaklik sari tasodif bo'lmagan 100 ta uchrashuv, rus tilidagi nomi demak 100 neslučajnih vstrech na puti k vershini, ingliz tilidagi nomi 100 serendipitous encounters on the way to the top. Demak 3 ta tilda ushbu kitob chiqadi. Nima uchun shu kitob haqida gapiryapman? Chunki butun kitobimni men shu o'tib ketgan oyimni ruhlariga demak bag'ishlab xotiralariga bag'ishlab ushbu kitobni yozdim. Chunki demak mana shu kitobning asosiy maqsadi O'zbekiston yoshlarini motivatsiyasi va ushbu kitobni sotuvidan eng birinchi tushadigan daromad O'zbekiston demak bolajonlarini demak rak kasalini davolash, saraton kasalini davolash nima uchun? Chunki men oyim ham afsuski 49 yoshda aynan mana shu kasallik sababli bu dunyoni tark etgandilar. O'z yuragimdan qanaqadir bir hissa qo'shmoqchiman. Mana shunday kasallikni davolashga ayniqsa, demak, kichkintoylarimizni o'rtasida leykoz kasali bor. Mana shunda aynan o'sha bolajonlarga ko'proq harakat qilaman yordam berishga. Sizlarda ham mana shunday imkoniyat bo'lsa, albatta mana shunday bolajonlarimizga, ayniqsa shu saratonga uchragan bolajonlarimizga nafaqatgina Ramazon paytida, boshqa shu Ramazondan tashqari bo'lgan paytlarda ham yordam berib ehson qilishga harakat qilaylik. Mana shunday bugun bunday o'ta shaxsiy mavzu haqida men video qildim sizlarga. Qanchalik bu narsa to'g'ri yoki noto'g'ri men bilmadim, lekin mana shu qachondir ushbu masjidda o'qib mana shunda ustozlar, shunda zo'r do'stlar orttirgani haqida sizlarga aytdim.